Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinadiki, u zot aytadilar: "Sizlarni jannatdagi ayollaringiz har bir suyuvchi balajon ayollardir." Ya'ni bolani yaxshi ko'radigan ayollar. Mabodo g'azablansa yoki unga nisbatan yomon muomala qilinsa, voyo eri undan g'azablansa, erini qo'lini ushlab, "Qo'lim qo'lingizda, to rozi bo'lmaguningizcha kiprik qoqmayman" deb turib oladigan ayol, mana bu sizlarni jannatdagi ayollaringizdir dedilar. Demak, ayol kishi erini rozi qilishlikda shu darajada bo'lish kerakki, mana bunaqa holat bo'lganda uni qo'lini ushlab, "Siz mendan rozi bo'lmaguningizcha men uxlamayman" deb turib olishligi lozim ekan. Shuningdek, ayol eridan doimo hayo qilishligi, uning huzurida yerga boqib turishi, buyrug'iga itoat qilib, gapirayotganda sukut saqlashi kerak. Kechirasizlar, u ba'zan bizi oldimizga er va xotin muammolari bilan kelib qoladilar. Er og'zidan bir gap chiqquncha ayolidan 10 ta gap chiqadi. Agar ayol kishi mana shu joyda sukut saqlasa, uni yutug'i. Lekin afsuski, hamma janjal, hamma balo, uydagi urushlar mana shu ayolni gap qaytarishdan chiqadi. Agar ayol kishi bir ozgina o'zini ayolligini his qilib, eridan bir pahona pastga tushsa, bir ozgina eri gapirayotganda sukut saqlasa, erini hurmat qilib tursa, erkak kishi janjalni xohlamaydi. O'zini jufti haloli uchun biror bir yomonlikni ravo ko'rmaydi. O'sha janjal o'tib ketadi. Lekin afsuski, ayol kishi temma-tem aytishli natijasida katta-katta urushlar kelib chiqadi. Mana bu narsadan o'zlarini saqlamoqliklari lozim bo'ladi. Eri kirib kelganda yoki chiqib ketayotganda o'rnidan turishi lozim debdilar. Bu ham bir hurmat va albatta ayol kishining vazifalaridan bittasi eri yomon ko'rgan odamni uyiga qo'ymaslik. Mana shu ham bir muammo. Ba'zida erkak kishi ko'radi, ayoli ayollarcha, ojizalarcha bitta inson bilan muomala qilyapti. U xoh ayol bo'lsin, xoh erkak bo'lsin, haligini muomalasidan erkak norozi. Erkak norozi, hatto qarindoshi bo'lsa ham norozi. Xotiniga aytayapti: "Xotin, men mana shu odam bilan seni muomala qilishingni yoqtirmayapman. Yoki mana shu ayol bilan. Shu meni uyimga kirgizmagin shuni" desa, kirgizsa gunohkor bo'ladi, xiyonat bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shunday erini haqlari haqida gapirib, ayol kishi eri yomon ko'rgan narsani erini to'shagiga, ya'ni erini uyiga kirgizmaydi dedilar. Bu narsadan ayollar o'ziga xulosa olish kerak. Janjallarning ko'pchiligi ham mana shundan kelib chiqyapti. Biz ularni muhokama qilganimizda erkaklar xafa bo'lib aytayaptiki, "Men mana shu palonchi bilan gaplashma" desam, yana gaplashyapti. Albatta, bu yerda erkak kishilarga ham biz nasihatlarni qilamiz, siylaya rahmni buzmaslik. Siz ayolingizni o'zining jigar go'shasidan, opa singillardan judo qilishga haqqingiz yo'q. Chunki siylaya rahmni kesishlik, qotil rahm bo'lishlik bu yomon narsa. Lekin ayol kishi mana shunaqa holatda erini g'azabidan o'zini saqlamoqligi kerak. Yana qarangki, payg'ambarimiz alayhisalom aytayaptilarki, erini haqqi shu darajada ekanki, hatto eri uyda ekanligida ayol kishi eridan ruxsatsiz nafil roza tutib bo'lmas ekan. Qaranga, ibodat-ku bu, roza-ku. Lekin mana shuni ham eridan so'rab tutishligi kerak ekan. "Men dushanba, payshanba kunlari roza tutish odat qilmoqchiman. Ey mening xo'jam, ruxsat bersangiz, mana shu dushanba yoki payshanba kunlari men roza tutaman" desa, "Mayli, roza tutgin" desa roza tutar ekan. Yo'q desa tutmas ekanlar. Mana bu narsa ham juda erkakning haqqi qanchalik ulug' ekanligini ko'rsatadi. Hamda yana bir narsaki, erkak kishi kelganda ayollar o'ziga aro berishligi, bezanib kutib olishi kerak. Dinimiz azizlar, ayollarni bezanishiga, yasanishiga, o'ziga aro berishligiga hech qachon to'sqinlik qilmaydi. Agar mana shu o'zining eri uchun bo'lsa. Keling, bor haqiqatga bir teran nazar bilan qaraylik. Hozir teskari bo'lib qolgan. Aslida ayol kishi ko'chaga chiqqanda siporoq chiqish kerak. Chunki unga shayton hamroh bo'ladi. Nomahramlarni ko'zidan o'zini ehtiyot qilib, osoyishta bo'lib chiqishligi kerak. O'ziga juda jalb qiladigan, hammani o'ziga tortadigan holatda bo'lmaslik kerak. O'zi qadimgi onalarimiz, momolarimiz singari o'ziga qarab, juda bir osudalik bilan, bir sipolik bilan chiqmoqligi lozim bo'ladi.
Uyda esa eri uchun, turmush o'rtog'i uchun yasanib, tusanib yurish kerak. Lekin hozir teskarisi. Hamma yasan, tusan bezaklar ko'chada begonalar uchun, hamma xunik ko'rinish jufta haloli uchun. Keyin yig'lab biz oldimizga kelib beryapti kelinlarimiz. Mani turmush o'rtog'im falonchi bilan yurib ketdi, falonchiga uylanib oldi. Ha qizim, siz turmush o'rtog'ingiz kelganda chiroyli kutib olmasangiz, yasanib kutib olmasangiz, tabassum bilan kutib olmasangiz, mana shunaqa tabassum bilan kutadigan, yasanib tusanib kutadiganni oldiga ketadida. Bu shunday ruhiyati shunaqa. Shuning uchun ham dinimiz ayollarni eri uchun yasanishlikka, eri uchun o'ziga aro berishlikka buyuradi. Hozir shunday qilinyaptimi? Agar shunday qilinayotganlar bo'lsa, demak bu turmush o'rtog'ini hurmat qilyapti va albatta boriga qanoat qilish kerak. Erida uni toqatidan, uni kuchidan ortiq narsani talab qilib bo'lmaydi. Balki boriga baraka bo'lish kerak. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, uch toifa odamning namozi maqbul bo'lmaydi va bironta yaxshiligi osmonga ko'tarilmaydi dedilar. Bu biror bir qul xo'jayinidan qochib ketgan bo'lsa, to u qaytib kelmagunicha erini g'azablantirgan ayol, erini norozi qilgan ayol to eri undan rozi bo'lmaguncha va mast odam to mastligi ketib o'ziga kelmaguncha uning duosi qabul bo'lmaydi degan ekanlar. Ibn Hibbon, Ibn Huzayma rivoyat. Qarang, eri norozi bo'lib qolsa, to rozi bo'lmaguncha uni ko'p narsasi qabul emas ekan. Shuning uchun albatta erini rozi qilishlikka harakat qilmoqlik kerak. Bu mushkuldir. Balkim siz Munisa Mu'mina opamizga sizga munosib bo'lmagan, jahli tez bo'lgan, gap o'qmaydigan robir shunday jufti halol sizga nasib qilgandir. Lekin muhtarama opa singilimiz bunga albatta sabr qilib, undan bir hikmat izlab, undan bir yaxshilik izlab yashasa, inshaalloh unga savoblar beradi. Demak, ayollar sabrli bo'lish kerak, qanoatli bo'lish kerak. Aslida erni g'azabi ham, erni noroziligi ham siz mushtibor opa singillarimizni xulqingizga bog'liq. Qadimdan xalqimiz erni er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin deb bekorga aytmagan. Buni tagida juda katta hikmat bor. Siz turmush o'rtog'ingizni hurmat qilsangiz, ehtirom qilsangiz, u hech qachon sizga g'azab qilmaydi. Qachoniki o'zingizni odob doirangizdan chiqsangizgina erkak kishi unga g'azab qilishga majbur bo'ladi. Shuning uchun ham erkaklar uyga kelganida o'zlarini uylarida rohat topishlari kerak. Agar o'z uyida rohat topa olmasa, o'z uyida farovonlik topa olmasa, u erkak o'ziga rohat qiladigan, o'ziga bir farovon qiladigan joyni izlashga majbur bo'ladi. Turmush o'rtog'ingizni rozi qilishlik bilan inshaalloh siz jannatiylar ro'yxatidan joy olasiz. Erini rozi qilgan ayollar jannatda Xadicha onamiz bilan, Oyisha onamiz bilan birga bo'lishlarini Alloh nasib qilsin. Bugun bizi suhbatimizni eshitib, turmush o'rtog'imni rozi qilishim kerak ekan deb bu suhbatdan to'g'ri xulosa olgan har bir opa-singillarimizni ilohim hajga borib Xadicha onamizni qabri oldida duo qilib kelishlarini Alloh nasib qilsin va jannatda bu onamizga qo'shni qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.